Assalomu alaykum, hoji akalar, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Hoji aka, bunaqangi baxt hammani ham boshiga qo'navermaydi. Rahmat, rahmat. Alloh ziyoda qilsin mana. Shu 3 kundan beri derazaga keldi, sayradi, sayradi, qanaqa qush ekan deb qarasam, shunday qilsam qo'limdan boshimga Boshqani boshiga qo'nmayapti. Qo'nmaydi. Hech kim oldiga kechasi ham o'zimda yotadi, ustimda yotadi, yelkamda yo qornimda yotadi. Qayerga borsam uchib ketmaydi, shu boshimdan boshqa yoqqa bormaydi. Gap yo'q, gap yo'q. Shu non pon bersam, suv pul bersam, nima bersam yeydi. Osh guruchidan Kecha yeyapti. gaplashdik, siz Namangan, o'zim asli tojikistonlikman, Namanganda yashayman, Namanganda dedingiz, a? Tojikistonda tug'ilganman, Namanganda yashayman. Ha. Alloh ziyoda qilsin, Alloh ziyoda qilsin aka. Qarang, bunaqangi qush hech kimni boshiga qo'nmaydi. Qarang mana. Buni chiqaramiz internetga mana, xudo xohlasa. Ana. Buni qarang endi. Buni qarang.